Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Hozir Deluxga keluvdik, bitgan ishlarimizni ko'rgani, qanaqa holatda turibdi. O'sha идеальный, chiroyli holatda turibdi. Har tomonlama. Mana. Bu yoqlarni полный o'zimizni sepib, чётко qilib berganmiz. Akam shu yerdalar mana o'zlari. Assalomu alaykum, tuzukmisiz? Qalay, aka, ishlarimiz? Zo'r, Xudoga shukur, chiroyli chiqdi. Sifatini? Sifatini kelib, kim qildi, nima qildi, qandoq qildi degan savollar bilan, естественно, qo'shimcha ma'lumotlarni, краска sifati va ustalarni mahoratini tushuntirib o'tamiz обязательно. Bu ukamiz biladi bu narsani. Shu bo'yicha yaxshi, zo'r natija. Bu полный o'zimizni подготовка sini qilib, boshqatdan sepib berganmiz mana. Xudo xohlasa, bizani qo'limizda ushlagan eng qiyin bo'lgan jarayon mana shu yerda bo'lgan. O'zi bilasizlar, juda капризный rang ham arkali joyda. Kimga mana shunaqa sifatli ishlar kerak bo'ladigan bo'lsa, Perfect Stroyga murojaat qilaylik. Inshaalloh, o'zini chiroyli qilib bitirib beramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.